Assalomu alaykum azizlarim, sog'omonsizlar. Hammangizni yaxshi ko'raman. Juda ham katta podjarshkaga kirishdingizlar. Ayniqsa, hozir nafaqat ayollar, hattoki erkaklarni ham juda hurmat qildimki. Qanday bizdan yordam kerak? Bizning jamiyatimizga bunday ayollarni har xil tuyg'ulardan, ishonchidan va qolaversa pullardan foydalanadigan insonlar ko'payishini istamaymiz deyotganlar ko'p bo'libdi. Ya'ni Yakzonga bergan intervyumimizni aytganman 4 oy oldin chiqqan va ayni haqiqatlar qachon boshlandi menda. Men u paytda aytgandirman, menga u xajvit qiladi, haqiqatda menga kerak bo'lsa o'zlarini pullardan buni olib keldi. Yo'q, asli unday emas ekan. Keyin chiqdi tak tomir. Meni bankga qo'ygan, nomiga qo'ygan pulimdan, meni uyda turgan pullarimni hammasidan uxlatib, menga olib kelib yurgan ekan. Men sanamaydigan pullarim turadi, rasxodlar uchun kerak bo'lganda ishlataman deb. Va undan tashqari o'sha bankdagi pullarimdan anchaginasini joyiga qo'ygan. O'sha oxirgi 2 oyning ichida ko'p pulimni uxlatdi va уже mana mashinali bo'ldi, narsali bo'lgandan keyin уже o'zini osmonlarda tuta boshladi. Undan oldin chiroyli tutib kelgan bir-bir bo'lib qolardi voqealar, uzr so'rab boshqa qilib yana ketaverardik. Maqsadiga to'la-to'kis erishmagan bo'lgan paytda. Hozirda maqsadiga erishib, keyin boshladi. Ayni maqsadi nima bo'lgan? Brexon pul undirish va qolaversa mashinali bo'lish va endi bu yo'g'iga sen meni ommaga tanitding. Hech narsa qo'lingdan kelmaydi. Endi sen ikkinchi turmushingda ham ajrashdim deishga uyalasan deb ochiq yuzlarini aytib o'zini boshqacha tuta boshlagandan keyin men to'xtatganman. Ungacha men haqiqatda mehrni ham deyapman. Ko'p intervyularda aytdim, buni vnimatelno eshiting. Haqiqatda go'zallikni ham, romantikani ham ko'rganman. Bu hammasi menga aktyorskiy rol o'ynalgani bo'lgan dedim. O'shaning uchun ayollar, hamma narsani tiniq, oydin eshitingda, keyin xulosa oling ayrim ayollar. В общем, nima demoqchiman sizga? Hech kim ham ikkinchi hayotini ham vol ketishini istamaydi. Va mani eng katta xatoyim o'zi ikkinchi turmushga chiqqanim. Buni tan olyapman. Nimaga chiqqanman? Chunki boshimda bitta er bo'lsin, boshqa bo'lsin deb. Xo'p, mayli, hammasi o'tdi ham deylik. Nimaga men gapirdim? Va nimaga men gapirdim? Chunki to'xtamga chida olmadim. Men sabr qilib turdim bilsangiz. Boshida gapirdimmi, vakilladimmi? Ey, mayli dedim. Bilasizmi, men o'sha Primadonna Yulduz Usmonova, ya'ni Yulduz opani juda ham hurmat qilamanda. Bir nimalarni ochiqni gapirsalar aytardim, ey, Primadonna-ku, nima bo'lsa ham Primadonna-ki, gapirmasalar ham zo'r-ku derdim. Lekin inson to'xtamga chida olmas ekan, haqiqat bor joyda bizda olib chiqish kerak ekan, lozim ekanki, men olib chiqdim. Nimaga? Ayollar, ko'zingizni oching, menga o'xshab aldamang, yaxshi ma'noda olib chiqdim. Men bir insonni kim bo'lishidan qat'iy nazar qora ko'rsatib, yo jazo berishga men emas edim asli. Allohga suyanardim. Lekin bu arzimas ekan jim o'tirishga. O'shaning uchun men majbur bo'ldimki gapirishga aytsam. Bu yo'g'iga xudo xolisa og'zini yopsa, ayrim juda katta xatolari bor, men gapirmayman. Og'zini yopmay yana vakillasa to'xtamayman. Bitta narsani ham aytmoqchimanki, men juda ko'p xatolarni ko'rganimda nimaga ko'z yumganman? Kelajakda yaxshi bo'lib qolar, tarbiya qilib olarman. Yo'q. Men tanlamda, men mashinali bo'ldim, men narsali bo'ldim. Все, bo'ldi, bolalaringni ham chetga qo'y. Shu kerak bo'lsa otasi ham xolaganda tashab ketsam boqib oldingku, nimaga sen tashab ketishga haqqing yo'q? Tashab qo'y, uysiz qoldir kerak bo'lsa, ko'chada qolib yig'lab otasiga ham yig'lab bersin, senga yig'lab beradi-ku, pul kerak bo'lsa boshqa bo'lsa deb xalqli gaplar aytib, shu diyorchkani juda ham yomon yomonlashga tushishi boshqa sabab ko'tara olmadim. Har narsaga ko'z yumish mumkin. Biz onamiz, o'zi yetim qolgan mani farzandlarimda. Men unga menga aytyaptiki, men bolalarimni kechibsan oldinga keldim. Men kechib bo'lganingdan keyin men bilan gaplashding, to'g'rimi? Men seni kechirmaganman. Men hech qachon farzandingdan kech demayman. Chunki uni farzandlaridan xo'p, u kechgan bo'lsa, uni peshanasida onasi bor boshqa. Mening farzandlarim peshanasida kimi bor? Mendan boshqa, to'g'rimi? Men kecha olmasdim hech qachon. Va shu uchun men yana ham ko'zim ochildi, yana ham qalbim ochildi. Meni balki magiya qildi, bilmayman. Yana bir ikkita narsalari bor, aytmayman. Hammasi o'tib ketdi, mayli, Xudoga shukr. Eng asosiysi bebaraka insondan qutuldim men. Yo'llarim ochildi, eshiklar ochildi.
Allah insanı bebareke kılıçtan Xudo asrasın deyman da. Ozu asrasın deyman. Çünkü bebareke insan dese olduğuma düşünmez yedim. Bunda insanlar bebareken. Çünkü onların içi de fakat sizin yanınızda bulup durup sizge yamanlığı istedip duruşu bu sizin barakenginizin keserken. Ve man Xudo'ya şükür. Havası bu vremeye kayıttı. Manı hiç kim çıkacağım barbargem aklım var, terbiyem var. Ko'rnimda yaxshi fundament bor, o'shaning uchun og'ir kunlarni boshimga sola olmaydi. Alloh bor ekan, Allohga suyanaman va tik oyoqda keta olaman va mana o'zimga yarasha obro'yimam, o'zimga yarasha irodamam, iymonimam, vijdonimam bor.